Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Saroy Optim kanalining hurmatli, qadri baland, qadrli obunachi akalarimiz hamda YouTube foydalanuvchilari, hoji tog'a, hoji onalarimiz. Xudo xolasa Allohdan barakali kun tilagan holda ertalabda Xudo xolasa video съёмка larimizni inshaalloh boshlab oldik. Bugungi video съёмка miz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani. Har doimgidek optimchilar, arzonchilar yig'ilgan Saroy qishlog'ida, Shovon mahallasida bo'lib o'tmoqda. Bugun akalar, hafta kunimizga chorshanba, 29-iyul kunlaring hammalaringga xayrli va barakotli o'tishini Allohdan so'rab qolamiz. Videoni boshidan niyat qilib, chiroyli qilib bitta kommentariyani yozib, like bosib turing, inshaalloh laykingizga arziydigan video bo'ladi. Bugun o'sha kanalimizda ko'rinmay qolgan qo'zilarni eng rekord darajada narxini tushirgan Akmal tog'amizni oldiga kelganmiz. Assalomu alaykum. Akmal tog'a, to'rtasizmi? Yaxshimi? Charchamasdan. Rahmat. Xudo xolasa bugungi yangi partiyalar inshaalloh. Yangi partiya, xudo xohlasa 3 partiya qo'zimiz bor. Bor. Narxi ham Xudo xolasa 3 millionni pastidagisi ham bor. 3 million Tepasidagi'si ham bor. Liniyaga ham arashan qo'zilarimiz bor a. Arashanlari ham bor. Xudo xolasa birinchi partiyamizga son nechi bosh bu yerda? 11 dona bu son. Aha. 11 bosh. Qo'zimiz 7 ta urg'ochi, 4 ta qo'chqori bor. 7 ta urg'ochi, 4 ta 4 ta qo'chqorchasi bor. 4 ta qo'chqorchasi bor. Jonivorlar qaranglar. Akmal tog'amiz qo'zilarni narxini bizni oldindan kuzatayotgan aka ukalarimiz bilishadi, hoji tog'a, hoji onalarimiz. Qo'zilarni narxini rekord darajada inshaalloh sizlarni o'ylagan holda narxini arzon qilib, xudo xolasa puli arzon seri xaridor variantlaridan olib keladi. Mana jonivorlar qarab qo'yinglar, yeb ichari kalla karbonatlari ham o'zimizda toza qora kashtan baxmal цвет hisorlar sortidan inshaalloh go'sht yo'nalishiga ham, zot yo'nalishiga ham tushaveradigan variantidan inshaalloh. Mana shunaqa zo'rlaridan tavsiya qilamiz. Akmal aka, bularni bo'yini qanchaga beramiz? Bu jonivorni qarang, inshaalloh. 65 плюс ga ketaveradi, ha, bo'ylar. 65 ga olishaversin. Jonivorlar. Yeb icharda zig'ircha g'ubor yo'q ekan, ha, aka. Qonini ham qarang. Qonni ham chiqdi. Hamma. Jonivorni qarang, qonnini. Qonni ham Mashalloh. chiqyapti hamma. Xudo xolasa, Yedishsa aybi nuqsoni bo'lsa o'zimizga. Ha. Xudo xolasa sinov muddatlarini beramiz, ha, inshaalloh. Hafta kafolati bor yedishisiga. Ostonasiga kirgandan keyin. Ha, ostonasiga kirgandan keyin. Kirgandan keyin pul sanab berishaveradi. Ha, kirib Narxi ham bunaqa haligi baland emas. Narxini ham yo'lda qilib beraman. Narxini ham yo'lda qilib beramiz. Yo'lda qilib beraman. Laykni bosib, kommentariyaga bitta otangga rahmat gazini bosib tursalar inshaalloh. Savdogar akalarimiz ham, biz ham xudo xolasa sizlarni xizmatlaringda inshaalloh elim, yurtim, xalqim deb mana shunaqa zo'rlaridan xudo xolasa chiqarishda davom etamiz. Ketish varianti. Lokatsangiz yaqin bo'lsa ham, uzoq bo'lsa ham kelib ustida savdosini qiling, lokatsa tashlab beriladi. Telefon nomerlar qo'riqlar 24 ga 7 inshaalloh aloqada hammasi. Akmal aka, endi bularni bir narx navosi bilan qiziqsak. Son Ha. 3 million ham yo'q. Qarang. Bunaqa 3 million ham yo'q. Ha. 29 ham yo'q. Hammasini bir joyga olsa 28,5 ni yetkazib beraman. Barakasini bersin. Unaqa 2 haligi million baland. 850 mingdan. 2 million 850 mingdan 11 ta, 7 ta sovliq, 4 dona qo'chqori bor. 4 dona qo'chqori bor. Yetti kafolat. Yeb ichishiga bir hafta sinov muddati bor ostonangizga kirgandan keyin, hurmatli obunachilar. Mana shunaqa puli yengil seri xaridor variantidan so'ragan obunachilarimizga mana inshaalloh akamiz olib kelib qo'yibdilar. Videodan qo'llab-quvvatlab, laykni bosib, videoda maksimal darajada tanish birodarlarga, aka ukalarga, hoji tog'a, hoji onalarimizga, mahalla kuydagi gruppalarga ham ulashib ko'ringlar. Narx navosi ancha arzon bo'ldi. Inshaalloh. Tavsiya qilaman, bosib qo'yadigan joyi. Xudo xolasa mana shunaqa zo'ridan tavsiya qilamiz. Mana akalar, yeb ichishlari, sinov muddati bor. Oyoq qo'li uzun, toza hisorlardan xudo xolasa. Laykni bosib turgan obunachilarimizga 2 million 850 ming so'mdan bir yerga xayr sunnatga o'tib beramiz, ha? Kelishamiz. Telefon qilsin, kelishamiz. Bitta ikkitagachi. Плюс bormi? Kelishamiz uni. Kelishiladi. Kelishiladi. Inshaalloh kelishgan holatda bitta ikkita olaman degan aka ukalarimizga Akmal aka kelib shuni yarmidan bo'lib olishsa, оптом narxda ketaveradimi? Ketaveradi. Доставка si Meni bo'ynimga. Qaygacha? Toshkentgacha доставка qilib beraman. Toshkentgacha. Ha, Qolgan bu viloyat yoqda kelishamiz. Qolgan viloyatlardan ham yo'l kirasiga yordam berishsa, 12 ta viloyatga доставка bor. 12 ta viloyatga, ha, nima aka, puli yengilda uni. Puli masalan baland emas, 33, 34, 3,5 emas, 28,5. O'shanga Toshkentgacha доставка qilib beraman. Undan uyog'iga narx ko'tarilib ketib qoladi, ha? Ha. Ha, Toshkentgacha vodiy bo'ylab Toshkentgacha бесплатный holatda доставка lari bor. Mana jonivorni qarang, yeb ichari ham o'ta zo'r ekan. Kit variantida. Tavsiya qilaman aka. Xudo xohlasa mana shunaqa puli yengil, yangi chekka ko'chgan, chorvani endi boshlayotgan aka ukalarimizga puli yengil variantida. Hoji tog'a, hoji onalarimiz ham xudo xohlasa pensiya to'plab turgan pullariga 5 tattasini olib qo'ysalaring ham bo'laveradi. Xudo xohlasa laykni bosib turinglar, biz navbatda partiyalarimizni chiqaraveramiz a. Keyingi partiyalar qilaveramiz. Akalar, navbatdagi partiyamizga toza Hisorlardan, Arashan qo'zilarni liniyalisidan, inshaalloh mana shunaqa zo'ridan. Qoralari ham чёрный пантера, inshaalloh. Bir qator ma'lumotini berib o'ting Akmal aka biladi. Usmon, Ha, toza Hisor qo'y. Aha, 2 dona urg'achisi bor. Ha, 2 dona urg'achi. Aha. Qolgan 4tasi qo'chqor. Qolgan to'rttasi qo'chqor. Qolgan to'rttasi qo'chqor. Inshaalloh. Ana shu boshi oq bilan ho chekkada yurgan qora mana Ha, mana shu. mana shu Ikkovi bilan? Sog'liq. Ha, To'rtovi qo'chqor mana katta yuzli oqa. Ha. Junini olish ham shart emas. O'zi qo'chqor bo'lib qolibdi. Ha, qo'chqorlikqa kelib qoldi ular. Xudo xohlasa. Jonivorni qarang, mashalloh. Zo'ridan. Yeb ichari, sog'lik salomatligi inshaalloh sinovdan o'tgan. Nega mana uni ko'ring. Jonivorni qarang, mashalloh. Zo'ridan aka. Toza Hisori eski oldingi hoji tog'a hoji onalarimiz bilishadi inshaalloh. Mana shunaqa zo'ridan boqishga mana liniyaga Mana shu qo'yni ko'ring. Xudo xohlasa 1000 dollarlik qo'chqor bo'ladi. Inshaalloh. Mo qulog'ini ham ko'rsatib qo'y, qulog'ini. Jonivor tumshug'idan o'tib ketyapti. Ey, Tumshug'idan mashalloh. o'tadi. Hurmatli obunachilar. Qulog'lari ham bunaqa haligi emas. Aha. So'lig'i ham burgot. Mana so'lig'i mana. Mana so'liq qara. Mashalloh, hurmatli obunachilar. Dumbalari ham razm Toza Hisori simjun variantidan ekanda. Simjunidan, tozasidan. Ikkita olapakkisidan bor ekan, ha, besh qashqasidan. Jonivorni qarang, havas qilib aka, o'zim tarbiyalab olaman degan obunachilarimizga mana yosh variantda puli inshaalloh qulay variantda. Xudo xolasa chiroyli qilib katta qilib qo'ysangiz, 1000 dollarga ham bermaydigan joydan inshaalloh. Soni Soni 6 dona. Aha. Ikkita urg'ochi, 4 ta qo'chqor. Ha, ikkita urg'ochi, to'rtta qo'chqor variantda. Yebish sog'lik salomatligi sinovdan o'tgan. Bir hafta kapolati bor buning. Narxchi, Akmal aka, Narximi? laykni Uch yarim bosib, yo'q, 34 ham yo'q. Ha. Mana bu oltovini olaman deganga 32 dan. Barakasini bersin. 3 million 200 dan. 3 million 200 dan. Dekan ham berib qo'ymaydi unaqa pulga. Toshkentgacha ketaveradi. Toshkentgacha доставка si bor. Ag'ini kelishamiz. Ammo bitta ikkita tanlab olaman desa Usmon. Ha, Buni masalan manosini olaman, mana kattarog'ini olaman desa, aha. narxini kelishamiz. Narxini kelishamiz. Ha, 32 dan degan sani degandek bo'lmasin u. Ha. Plusi, Oltovini olsa minusi bor. 32 dan. Ha, plusi minusi bor. Bor, kelishamiz xudo xohlasa. Mana akalar. Yoqqanini oling, xudo xolasa. Mana qo'zlar 3,5 man bermay chiqaylar. Mana mana qo'zlar. Mana deydi aka. Mana. Mana qo'zlar. Xudo xolasa like bosib maksimalni birodarlarga, tanish birodarlarga, aka ukalarimizga, hoji tog'a, hoji onalarimizga inshaalloh tavsiya qilamiz. Zo'ridan mana shunaqa yirik variantidan so'ragan obunachilarimizga. Buni bo'yi qanchaga ketaveradi? Buni bo'yi 65 plus. 65 plusga ketaveradi. Plus minus deversin. Ha, plus minusga. Mana demaylik. Ha. Qolgani xudo xolasa obunachilarga bonus variantidan inshaalloh puli yengildan so'ragan obunachilarimizga tavsiya qilamiz inshaalloh mana shunaqa zo'ridan. Olib maza qiling. Inshaalloh biz navbatdagi partiyamizga Akmal akamiz o'sha seleksiya natijasini toza Qirg'iziston Beshkekdan o'zingizni qo'rangizdagidan, ha? Ha, ha. Xudo xolasa. Chiqarishda davom etamiz akalar. Aka, shaytigacha ko'rib laykni bosmabsiz. Bitta laykni bosib qo'ying. Laykingizga arziydigan video chiqyapti inshaalloh. Narx-navosi ancha qulay. Kelib ko'raman, ustida savdosini qilaman degan aka ukalarimizga ham lokatsiya tashlab beradi. Mana shunaqa Arashan qo'zini qo'chqor variantidan o'zim tarbiyalab olaman degan obunachilarimizga Akmal tog'amizdan xudo xolasa. Dona arashanni. Toza liniya, Toza qo'zi. Toza qo'zidan, xudo xolasa. Mana kallalarni ko'rsating qo'zini. Mashalloh. O'zi to'lashga tushibdi bo'ynidan, ha? To'lashga tushgan. Jonivorni qarang, so'ykasini. Konkret qo'zi uchovi. Xudo xohlasa. Cho'yda. Buni yosh oyliklari qanaqa? Yosh oyligi 6 oy, 5 oy, 6 oy atrofida. 5-6 oy atrofida, aha. Atrofida. Bo'y bastini qanchaga beramiz? Bo'y bastini 70. 70 ga. 70 ga. Oy, pilisi yo'q. Ha, 70. 70. Xudo xolasa, liniyasi bormi? Liniyasi bor deb aytdingiz hali? Ha. Sori qo'y. Bunaqa haligi emas. Mana. Toza qo'y. Toza qo'y. Yedi Xudo xolasa. ishchisi aybi nuqsoni o'zimizga tan. Jonivor. Uchovi ham qo'chqor. Uchovi ham qo'chqor. Ha. Xudo xolasa, bu jonivor o'zi to'lashni boshlabdi, mana. Zo'ridan hurmatli Sol obuna. bu dumba anaqasi yo'q. Hammasi tikka dumba. Raketa dumba hammasi. Hammasi tik dumba, raketa dumba, dumba azizlar ham hamma yo'g'i kelgan. Akmal aka, uchinchi so'nggi partiyamiz, ha, inshaalloh, bo'la? So'nggi o'zi. Bitta narx-navosini ham inshaalloh chiroyli qilib qo'yib bering. Hamma yoqda ham 43, 44 degan narsa yo'q. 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 Uchovini olsa 4 million so'mdan Toshkentga dastlab Barakasini bersin. 4 million so'm. 4 million so'mdan. Realni. Realni 4 million so'mdan uchovini yetkazib beradi. 3 4 million so'mdan uchovi bir yerga Toshkentgacha dastlabkasi ichida. Tanlab olishigachi? Tanlab olsa kelishamiz. Tanlab olishiga kelishiladi Tanlab inshaalloh. olishga bo'lsa pilisi bor ama. Pelisi bor. Ha, unisini ham aytib qo'ying. Pelisi bor. Hurmatli obunachilar, mana shunaqa toza Arashan qo'zini qo'chqor variantidan so'ragan obunachilarimizga mana tavsiya qilamiz. Laykni bosib, tanish birodarlarga maksimal darajada videoda ulashib qo'ying. Inshaalloh mana shunaqa zo'ridan tavsiya qilamiz. Laykni bosib, inshaalloh qo'yinglar, mana shunaqa zo'ridan o'zim tarbiyalaman degan aka-ukalarimizga mana tozalaridan. Xudo xolasa, liniyasi bor, telefon qilsalaring liniyasini ham tushuntirib o'tadilar. Videodagi xato kamchiliklar bo'lsa, ming bor uzr so'raymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Ketkizgan vaqtlaringga rozi bo'lib qo'yasizlar.